Assalomu alaykum aziz mutasaddir rahbarlar. Mana bizning 4K 237 M39 ahamiyatli yo'limiz. Bagarni oqtosh yo'limiz talabga javob bermaydigan darajada. Mana o'zlaringiz guvohi bo'lib turibsizlar. Mana shu avtobus hozir yurishi 10-20 da ketyapti. Qatti yurishning hech iloji yo'q. Yo'llar rasvo. Mana shu mustaqil bo'lgandan beri mana shu yo'l hiç kaçın tamirlenmegen, umuman tamirlenmegen. Bir neçe var biz şikayet kıldık, tumangayam, vilayetgayam. Lekin bir fayda, rahbarlarga borasız, rahbarlar yaxşı kütüb aladı. Lekin onun hiç bir faydası yok. Bagarni aktaş ahamiyatidagi yolumuz hiç kaçın tamirlenmegen. Bu kaçın tamirlenedi? 91. yıldan beri bana şu ahval. 31 yıl oldu. Ona 31 yıl oldu. Lekin bu yolga bir qarash kerak ku, tez yordamlardi. Lekin shu tez yordam ham shu yerga kelmaydi umuman. Ular yo'l talabiga javob bermagandan keyin ular qanday keladi? Mana hozir avtobus ham yo'ldan yurgan yo'q, chekada yo'llardan yurib ketyapti. Prezidentimiz aytayapti, rahbarlar xalq uchun ishlasin deyapti. Lekin bu narsalar hech ko'rinmayapti-ku. Shunga bir yordam berishlaringizni so'raymiz mutasaddir rahbarlarga. Avvalambor assalomu alaykum. Mana biz yo'ldan shikoyat qilmoqchimiz. Yo'limiz dabdala. Kecha yomg'ir 2 kun yog'di, sellar oqib, mana yo'llarni buzibdi. Ko'prlar ham qop ketgan. Baganigacha borishimiz uchun yarim soat 40 minut vaqt ketadi. Bizlar mana 2 yildan beri kollejda o'qiyapmiz. Domlalar nima kech qolyapsan deb shikoyat qilishyapti. Kunda urushib, janjallashib uydagilarga telefon qilishyapti. Men ham 2 yildan beri qatnayotgan bo'lsam, bir ustimizda chang bo'ladi, mana yo'llar dabdala. Yozning kunlari tutib ketadi. Hamma joyimiz chang bo'lib ketadi. Bu yo'lni sizdan yo'lni ta'mirlab berishingizni so'raymiz va iltimos qilamiz. Yo'limiz mana 18 kilometrga boramiz 1.5 soatda. Yo'limizning ahvolini ko'rib turibsizlar. Ko'prlarni unutib ketdi sen. Nima uchun mashinalarimiz hada bo'lib buraya yetmaydi. Bende Bensel'e adam çıkıp kaladı. 1.5 saatte varamız Bensel'e. Skorunu çakırsak 2 saat, 3 saat bekledi. Bu yolumuzu tutuyorsunuzlar. Aleyküm Dövbe'nin kutası 1 saatte geldi. Skoru tez yerden. Demekim bunca kez geldiren. Urgen'deki kilasılar mı dedim? Yol yaman dedi hemmesi. Kanday gebeyiz. Bu çeke kışlak dedim. Çette kalıverim hadi. Yine bizi çakırdı koştum. Yine bir saatte dövgeneleri kütardık. Kazık mazası kaçkında geldi. Her ne gibi ihtilalim dese yol yaman dedi. Hani şunu bizi gene ortağa taşlan sizler. Hürmetli Prezident. Tamam. Alırol tümanını, Obdun kışlağı fukaralar yığınını, Nurafşan kışlağıda kışlağını biz baş kırış kısmı damız. Bana bu keçeği 91. yıldan beri bana şu yol ahvalımız, bana şu halat iki gel. Bana bir yerde köprümüz, asas köprülerimiz. Üç, bana şu yolda biz 31 yıldan beri katlap geliyoruz. Bana misal için fikrimizde koşum çakılıp, bana bu
akamız ham hozirroq nima qiladi? Hurmatli prezident, mana Nurafshon qishlog'iga kirish yo'nalishi bo'yicha mana shu sel keladigan ko'prikning ustida turibmiz. Bu ko'prik, mana shu yo'l ahvoli 1 yilda emas, 2 yilda emas, yillar davomida davom etib kelayotgan mana buzilib shu ahvolga kelgan. Bu yo'llarning mana shu ahvolga kelishiga mas'ul Qallarov tuman mas'ul xodimlarining o'z ishiga sovuqqonligi mana shu hammasini barchasini ko'rsatib turibdi. Sektor rahbarlari Qallarov yo'l qurilish bo'limi umuman xabar olmaydi, kelmaydi ham. Mana shu sobiq ESS tugagandan beri biron bir lapatka yoki bir remont ishlari tashkil etilmagan bu yo'lga. Odam o'ylanib qolasan bu qaysi dunyoda yashayotganingizni. O'shaning uchun hurmatli prezidentimiz, biz sizdan iltimos qilardik. Mana shuni hammasini o'zingiz nazoratiga olib, mana shu bizning 10 kilometrlik yo'limizni ta'mirlab berishda amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Hurmatli prezident, mana sizga mana shu oqsoqollarni, nuroniylarni oldida aytayapman. Men buni kecha xat javobini kecha keldi. Sizlar viloyat xalq bo'lasi, prezident administratsiyasiga Qallarov tuman xalq qabulxonasiga, Qallarov hokimiyatligiga, tuman yo'l boshqarmasiga, viloyat yo'l boshqarmasiga, hattoki mana bu oqsoqollar bilan birgalikda borib, ularni va iltimosnomalar qildik. Davomiyligi tugagan yo'q. Misol uchun mana bu arzalarimni, murojaatlarimni mana bu 10 dan ziyod murojaatlar qildim. Prezident administratsiyasi, prezident virtual qabulxonasiga. Ular hammasi nima bo'lyapti? Hammasi o'sha eski gap. Quloqqa lag'monni cho'zib qilib beramiz. Bu xat javob xatlarida kim tekshiradi? Mas'ul shaxslar kim tekshiradi? 315 million yozilyapti. 11 km to'liq asfalt qoplamasi bilan yopib berildi deb tuman hokimiyati menga xat yozgan. Uni qani natijasi? Buni kim tekshiradi? Hurmatli prezident, qani yangi O'zbekiston? Qani bir yangi yo'l? Hech qanaqa natija yo'q. Biz mana 31 yildan beri xalqimiz bilan aziyat chekib kelmoqdamiz. Mana hozir 1 soat bo'ldi 03 tez tibbiy yordam chaqirganimizga. Yo'q, qani hech kim kelmadi. Mana xalqni ichida turib gapirayapman. Agar bu gaplarim yolg'on bo'lsa, mana xalqimiz ichida mana roza kunlar, roza Ramazon kunlari mana sizga aytayapman. Murojaat qilib aytamanki, hurmatli prezident, bizga iloji boricha yordam bering. Amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Rahmat. Mana 20 chaqirim joyiga iloji boricha kelyapmiz. Bagarni shaharchada chiqib, Nurafshon qishlog'iga kelgancha ancha yo'l. Yo'llar ham ancha achinarli holda. Qani yo'llarni tekislab bersa, iloji boricha tezroq kelishga harakat qilamiz. Ne to'lka bu yerlar, boshqa qishloqlarga ham iloji boricha tezroq boramiz, hamma yerda yo'llar o'xshab bersa. Haqiqatan ham mana xalqimiz uchun eng kerakli narsa bu yo'l. Men shu yo'ldan ishga qatnayman. Yo'llarimiz juda ilgari asfalt qilingan bilan o'yilib ketgan yo'llar. O'yilib ketgan yo'llarda picha yurish qiyin bo'ladi. Shuning uchun yo'lni ta'mirlashda iloji boricha yordam berishlarini so'rayman. Mana 31 yildan beri, mana 1991 yildan beri mana shu yo'llarimiz mana shu ahvolga kelib qoldi. Bir necha marta biz tuman viloyatga chiqdik, ammo natija bo'lmadi. 1917 yilda mana shu yo'l qurilish ministrligiga borganimizda ham xatmini chiqqan edik, lekin javob bo'lmadi. Mana hozirgacha tobora bu yo'llarimiz talabga javob bermayapti. Bizning iltimosimiz shuki, mana shu yo'llarimizni Navro'z qishlog'i, mana 18-chi rayzas Bo'ston va Ko'kdala va Oqtosh yo'llari hamon shu yo'l shu bo'yicha eski yo'l bo'yicha qolyapti mustaqillikdan beri. Bizning iltimosimiz shuki, aholi nomidan, mana shu jamoat nomidan yo'llarimizni katta e'tibor berishlaringizni so'raymiz. Ta'mirlab berishlaringizni.
Mana şu yollar yaman bo'lgani uchun bu yerdan texnika juda maqlayapti, o'tmayapti. O'tganda ham juda qimmat yo'llarimiz. Mana Bagarni, G'alorol, Jizzax viloyatlariga chiqqan vaqtimizda albatta bu yerga biz yo'limiz tushib borsa, ya qaytishda ham albatta taksilar va avtobuslar ham noliydilar. Biz u yerga bora olmaymiz. Yo'llarimiz yomon. Yo'llaringiz yomon deb bir necha bor ogohlantirish beradi. Noilaj biz qimmat bo'lsa ham albatta biz kelishimizga mashinalar qimmat bo'lsa ham albatta biz yo'lda yurishimiz majbur bo'layapmiz. Bizning yana bir bor iltimosimiz shuki, yo'llarimizni mana bu shu yo'llarimizni yana bir qayta remont qilib berishlaringizni sizlardan iltimos qilamiz. Yana bor iltimos qilamiz sizlardan. Mana ko'rib turganlaringizdek M39 yo'lini Oqtosh va Lalimkor yo'nalishining o'rtasidagi yo'l bo'yicha prezident administratsiyasi, prezident virtual qabulxonasi, G'allarol tuman xalq qabulxonasiga birgalikda oqsoqollar bilan birgalikda bordik. Viloyat mas'ullar, viloyat yo'l boshlig'i mas'ullar bilan uchrashdik. 2021-yil sentyabr oyidan beri biz yugurib murojaat qilib kelmoqdamiz. Lekin bu murojaatlarimiz davomiyligicha o'sha quruq va'dalar, quruq nima deydi, qo'pol qilib aytganda quruq cho'pchak, lag'monlar bilan qolib ketyapti. Mahalla Nurafshon qishlog'iga o'sha birinchi prezident saylovi dasturi oldidan bizga viloyat yo'l boshlig'i Alshir aka, tuman yo'l boshlig'i Ikrom akalar kelib, xalqni ichida biz videoga ham olib qo'yganmiz. Bu xalqni oldida bular va'da berib ketgandi. 2022 yilda bosh mart oyigacha o'sha 11 km yo'lini bizlar to'liq remont qilib beramiz deb. Lekin mana 2022 yil may oyi kelyapti. Men bizga mana turpoq yo'lda mana turpoqni to'kib, mana shu holatni hali 91 yildan beri mana fuqarolar aytib o'tgandek 91 yil, 31 yildan beri yo'limiz batamom noloyiq. O'shaning uchun sizga murojaat qilmoqchimiz, hurmatli prezident. Bizga amaliy yordam berishlaringizni so'rayman. Yoki bo'lmasam qo'l ostidagi xodimlaringizga iltimos qilib topshiriq berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Mablağ 1. Bence almayın. Durup da başka tumanımda 500 milyon perili mi? Ama bunu sana bir şey mi? Bunu bağışıya kurup şimdi de modeli yaparsan bana köşek veriyorum değil mi? Alın. Becersen bana mesela 200 milyon perili veriyorum. Bir amız mesele yok. Gene zorun gene demek ölçeydi ki aynı kuradı. Bu paniğine dayanır. Oldu mesela perili mi? Bildiğin baharda başlasak ana o çıralı çıkar. Hazır yağmışlık yağmış hazır. Yağmışlık mablağ yok. Yağmışlı başka 20 milyar diyetliydi. 1 kilo bütün 8 kilo.